BYD son avtomobilimizni kelgan. O'shanga Edifer subwooferdan qo'yamiz. 1200 tali subwoofer. Xudo xolasa. Subwooferimiz eskidan o'z qo'yilib keladi Edifer subwooferi. O'sha yangi partiya, yangi model. Mana modelida ozgina o'zgarish bor. Mana oxirgi harfda adashmasam 1200E bo'lgan. Setkasini ozgina farqi bor. Ko'rinishda ham o'shanga farqi bor. Ko'tarursak. Teshigi bor deb qo'lingni qo'ying yonida. Paketini och. Sabuferni bunaqasiga qo'yib olgan endi ko'tarsang chiqadi. Ko'tar. Paketni o'zidan tortdim. Mana bu ferimiz qaranglar. Chiroyli. Ana bir yoqda teshigi bor, to'g'rilagan usitilni ko'rsatdim. Mana bu yoqda usitil. Sifrovoy usitil D sabufer. Xullas, bas chiroyli beradi. Litraj ham katta ekan buni. Oldin mana ichkaroq bo'lardi ozgina, hozir mana katta ekan. Buni hozir BYD so'nga qo'yamiz. Buning komplektdan simlari ham chiqadi. Simlarni hozir o'rnatish boshladik. Komplektida mana bunday qismlar chiqadi. Mana ersa kabeli ovoz o'tadigan bitaniga mana bunday plus simi bor. O'zini mashinasiga to'g'ri keladigan sim. Hozir mis sim lekin. Включение и mana bunaqa minus simi ham bor. Bagajga qo'ysak, qani bir chekkaga qo'yish qanday turar ekan? Mana mashinada turadi. Akkuratni bu. Lekin pasi juda ham kuchli. Hozir bu salonning ichida turibdi. Bagaj alohida bo'lmagan hisobiga ichkarida bas mashinali bo'ladi. Mana mashinamiz BYD son gibrid ekan. Ha, keyinchalik uning apparatura ham yig'sa, undan ham yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Hozir buni qo'yamiz, ishlatib beramiz.